Abdulla Qahhor. Abdulla Qahhor o'zbek adabiyotiga ajoyib hikoyasi va ushbu janrning tengsiz ustasi bo'lib kirib kelgan. Abdulla Qahhor serqirra iqtidor sohibi. U 1907-yil 17-sentyabr kuni Qo'qonda tug'ilgan. Abdullaning otasi temirchi bo'lib, oilasi qishloqdan qishloqqa vaqtincha ish qidirish ilinjida ko'chib yurgan. Abdulla Qahhor o'ziga xos uslubi bilan chinakam milliy rassom hisoblanadi. Mavzu va voqelikni u o'zbekchilik haqiqatidan olgan. Uning qahramonlari ushbu muhitni ilgari surgan. Rizvor, marosim va arbodatlari vaqtincha bilan usuliy bog'liqdir. Abdulla Qahhorni hatto o'zbek Chexovi deb ham nomlashadi. Uning hikoyalarida o'zbek xalqining eng yaxshi jihatlari sog'lom aqli, hajviylikka yo'g'rilgan hayotiy donoligi namoyon bo'ladi. Abdulla Qahhor hikoyalarining tili qisqa, naqllarga boy va an'anaviy o'zbek nasriga xos dabdaba va ajamdorlikdan xoli. O'z asarlari ustida uni boyitish va janrlar xilma-xilligini kengaytirish ustida tinimsiz ishlovchi uychan va talabchan rassom. Shuningdek, roman nafislik va dramaturgiyaga ham qo'l uradi. Uning Shoir Suzana hajviy asari mamlakatda va undan tashqari ko'plab teatr sahnalarida aylanib, alohida shuhrat qozongan. Abdulla Qahhor o'zbek tilida rus va sovet adabiyotini tarjima qilgan. Uning Pushkinning Kapitan qizi, Gogolning Revizor, Uylanish, Tolstoyning Urush va tinchlik asarlari va boshqalarni ham o'z qalami ostida tarjima qilib bergan. Abdulla Qahhor 1918-yilning 25-may kuni O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoni bilan taqdirlanadi. O'limidan so'ng esa buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan taqdirlangan. 2007-yil O'zbekiston jamiyati tomonidan Abdulla Qahhor tavalludining 100 yilligi keng nishonlangan. Toshkentda O'zbek